Aramızda shunday kişiler bor ki, giyohvandlikni ayanchli oqibatini bile turib, salomatligi, oilasi, farzandlarini kelajagiga panja orasidan qarapmi, uni iste'moli va savdosiga ro'jo qo'yadilar afsuski. Giyohvandlik bugungi kunda butun dunyo hamjamiyatini tashvishga solayotgan dolzarb muammolardan biri bo'lib ulgurdi albatta. Shu bois, mamlakatimizda giyohvand moddalarning kirib kelishi, savdosi ustidan nazorat o'rnatish borasida keskin va murosasiz yo'l tanlangan. Lekin shunga qaramasdan o'zining qabih niyatlarini amalga oshirayotganlar, og'ov urushlar va uni saqlab kelayotganlar ham kam emas. Buxoroda mazkur jinoyat bilan bog'liq bir nechta holatlar aniqlandi. 2022 yil 8-dekabr kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Buxoro shahar Somiy ko'chasida yashovchi 1965 yilda tug'ilgan shaxs Peridaskir ko'chasida joylashgan 8-sonli o'rta maktab oldida 700 ming so'm evaziga viloyat ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika bo'limining xulosasiga asosan 8.73 gram marixuana giyohvandlik vositasini sotayotgan vaqtida ushlangan. Bundan tashqari uning yonlari ko'zdan kechirilganda qog'oz bo'lagiga qadoqlangan. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining xulosasiga asosan 2.74 gram marixuana giyohvandlik vositasini qonunga xilof ravishda saqlab kelganligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi 5 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. 2022 yil 3-dekabr kuni soat 11:30larda viloyat huquq tartibot organlarining hamkorligidagi Qorako'l tumanida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida tumanning Tojikent mahallasida yashovchi 1970 yilda tug'ilgan fuqaroning yashash uyi tekshirilganda uyining yordamchi xo'jaligidagi hammom ichidagi polning ostidan 124.156 gramga teng bo'lgan marixuana giyohvandlik vositasi borligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 276 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. 2022 yil 5-dekabr kuni soat 14:00 viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan olingan tezkor ma'lumot asosida Buxoro shahar hududida o'tkazilgan tadbir davomida shaharning Qalqon ko'chasida yashovchi 1994 yilda tug'ilgan shaxsning cho'ntaklari tekshirilganda uning yonidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining kimyoviy ekspertiza xulosasiga ko'ra sof vazni 2.49 gram miqdordagi marixuana giyohvandlik vositasini saqlab kelayotganligi aniqlangan. Shuningdek, ushbu shaxsning yashash uyi ko'zdan kechirilganda uyining yerto'lasidan 35.49 gramga teng vaznda ko'p miqdordagi marixuana giyohvandlik vositasi borligi aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 276 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu kun Siloloh Do'qulova, Davlatbek Kamalov, Buxoro.